Obunachilar, bugun Dilorom xolam yana keldik. Xudo xolasa, Hazorasp tovar bozorida ina xolamlar ko'rib ketdik. Assalomu alaykum, hojana. Yaxshimisiz? Sog'misiz? Omonmisiz? Internetda ko'rdingiz axir. Ha, internet. Aytilgan narsalar berildi-mi? Berilib turibdi. Ina, aytilgan narsalar berilib turibdi. Hamma arzon. 15 liklari 12 ga chirib beribdilar ina Dilorom xolam. Dilorom xola, eng zo'r tovar necha so'm bo'ldi? Eng zo'r tovar 7000 so'm, 7000. Ho, 7000 so'm, ina ko'ring, qarang. 7000 so'm. 7000. Qani, qani, qani. 7000. Shu muslimlar ham ne? Qara, ishlar. 2000 lik tovar ham obunachilar, 2000 lik tovar ham kelatamiz. Ina 2000 lik tovar, qarang. 2000 lik mana shu. Ina 2000 lik. Qarang, 2000 lik tovari. Buni asada olsak necha bo'ladi yerini? Endi 1,5 bo'ladi. 1,5 bo'ladi buni. Ochilsa ina qarang, tovarga qaranglar. Konkret, ina. Ina. Bu rangini ko'p buni rang. Havo ranglari ko'p. Bo'ldi, endi aytaring. 7000 so'm shular ham. Keyin bular Abdullah hammasi 10,000 so'm, o'zlari biladi. Paprilla. Bugun 2025-yil 3-may, haftaning 6-kuni. Paprin deyiladi mana, to'g'rimi? Necha so'm bu? 10,000 so'm. 10,000 so'm. Hava. Ana avvalgi nelarda ko'rsinlar, 15 deb reklama qilib qo'yibmiz. Hava. Avvalgi videolarimda ko'rsinlar, Hava. 15,000 so'm. 7000 so'mdan berib turibmiz ina. 7000 ga tushirib berdingiz. Yorima yorisi ketdi. Yorpa yorib скидка qilib berdilar, hurmatli obunachilar. Ozgina. Ozroq qoldi. Qoldi. Yana o'zi aytib turdilar, ozroq qoldi. Успеть etga oladi buni. Успеть etga oladi. Ina bilan o'nliqlar, har xil цвет i bu o'nliqlar. O'nliqlari har xil цвет lari bor, to'g'rimi? Har Ina. xil цвет i bor. Hurmatli obunachilar, Ina. adresimizni ham tushuntiramiz hozir video davomida ko'rib borasiz. Bu 10 ming so'm haqi bular. 10 ming so'm shular. 10 ming so'm yana cho'z narsani qarang yana. Ko'rdingiz haqi 10 ming so'm. 7000 ina. Ina, ko'r. Bular aytdik, bular 7000. Bular 7 dan. Hammasi biladi. Shunda mana qarang, 2000, 7000, 10 ming, 10 ming. 12 ming dedingizmi? Yo'q, 10 ming. 10 ming so'm. 7000, shular 10 ming, 7000, 7000 ina velvetlar ham 7000 so'm. Velvetlar ham 7000. Endi do'stlarni ko'ramiz endi. Tovarlar keldi. Hurmatli obunachilar, keladigan tushuntirsak, bu yon tarafimiz Hazorasp bog'oz stansiyasi, bog'oz stansiyadan xolichilardan kelaverishda o'z toza bozor darvozasiga kelasizlar, o'ngda chapda o'zi Dilorom xolam круг deyishida. Ish круг, yana 1, 2, 3. Endi qarang endi, bu yon tarafimiz Hazorasp 5000 lik shop deydi. 5000 shoplikdan kelaverishda toza darvozani shuni oldida turib turadi. Bu yon taraf Toshkent stansiyadan kelasizlar, Toshkent stansiyadan o'tib darvozadan, toza darvozadan kirganlaringizda o'ngda chapda. Ina toza tovar keldi, bular ham go'zal. 15 ming so'mdan Lion. Lion 15 ming so'm. Hamma joylari 25 bo'yajlar. Hava. Bizlarda 15 ming so'm yana olib turibdilar. Hamma цвет i bo'yni. 15 mingdan. 15 ming so'm Lion. Tovari zo'rina, ko'rib tursinlar. 25 ming so'mlik yer tushdi mahsulot. 25 ming so'mlik narsa 15 ming so'mga tushdi, to'g'rimi? 15. Floriyalar har xillari keldi, 15liklar, xalq o'zi biladi. Floriya. Hava. Ina, hurmatli obunachilar. Tovarga qarang. Eng katta assortimentda Dilorom xolamda desak bo'ladi. Nima uchun desangiz, объем haqiqatdan ham katta. Ko'rishingiz mumkin. Floriya deyiladi bunga. 15 ming so'm. So'mdan ina. Ina, ketdi. Ina papina bu 5 10lik, 7lik tovarlarimizda bu yoqda olib turibdilar. Ha? Keyin bir dasturxonliklar bor. Ana olib turibdilar, uni ham ko'rsak. Qani yuring, qani dasturxonlik. Dasturxonliklar ham ko'rasamiz, ko'rib borasizlar. Ina. O'tib boraylik ishda. Ina, bir minut. Aytaring, ayting. 10 ming so'm ina dasturxonliklari. Dasturxonliklar 10 ming so'm. Keldi yana. Ina, qarang. 10 ming so'm. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, sog'misizlar? Молодец. Qani, aytaring, aytaring. Xola. Dilorom xola, bir dast ko'rsak ham как раз ina. Ina. Ina, necha so'mdan bu? Keldi 10 ming so'm. 10 ming so'm. Ina dasturxonliklar 10 ming so'm. Hurmatli obunachilar, ranglarni ko'ring ina. Ranglari ko'p, ajoyib. Endi aytaring. Kelamiz 15 ming so'm. Navdaga? Пересрочка 25 edi. Bular ham 15 Пересрочка. tushirib qo'yibmiz yana. Ina tovarga qarang. Tovar zo'rligini qarang. Buni go'nagini tayyor go'nagini olib 300 500 olib kiyaman deganda bir kelasizda 2 metr 30 ming so'm olib 70 ming so'm tikilib kiyganlar yaxshi, to'g'rimi? 15 ming so'm. Ina. Ina. 15 ming so'm. Yarima yarisi ketdi. Ina bular hammasini 15 ga tashladik. Hammasini 15 ga tashladik. Ina 20lik, 15lik, 20lik va 25lik edi. Hava. 15 ming so'm ina. Saylab 15 ming so'm saylagan, to'g'rimi? Saylagani 15 ming so'mdan, hurmatli obunachilar. Ina qarang. Ina saylagani. 15 ming so'mdan ina. Saylab hammasi 15 ming so'mdan olar edilar. Hammasini saylab olar edilar. Mana qarang. Доставка mi? Ne, доставка nima? Оптом chilar ishlashamiz axir. Tumsani ichiga kelib turibdi-ku, Havo, tumsani bilan olib qo'yib ketadilar. Bo'ldi. Yerdan kelib. Esa hurmatli obunachilar, opa singillarimiz o'zingiz opa singillaringizga jo'natasizlar. Arzon joyidan Dilorom xolamdan kelasizlar, xudo xolasa arzon narxlarda olib ketasizlar. Esa bir nomerlar ayting asa. 97dan 202 57 01. 97 da 202 57 01. Dilorom xolamki 14-do'kon угол da. Hurmatli obunachilar, kelaverasizlar. Asa sog' bo'ling, omon bo'ling asa. Hurmatli do'stlar, hammani kutib qolamiz asa. Kelaverasizlar, olib yotibdilar. Bir mesta, ikki mesta, uch mesta, to'rt mesta ham Dilorom xolam kina. Odamlar ko'rib tursinlar. Yana. Esa sog' bo'ling.